mol dunyolaringizni o'rtalaringizda nohaq yo'llar bilan yemang deydi. O'g'irlik, bundan o'g'irlik qilgan qiyomatdagi jazodan qanday qochib qutuladi? Halolmi, harommi? Bugün 600 millionli tovar tushirib qo'ydim. Ertadan kelib bemalol tanlab olaverasiz, xudo xolasa. To'xtab turing, anchadan beri ajdanaga tushyapti o'rtog'im, tinchlikmi, gaplashib olay. Qaytarib yuboraman. Alo. O'rtoq, qaytasan? Bozor yonib ketibdi. Tez yetib kel. Nima? Bozor yonyapti? Aka ulan yaklaşma, opçuk var öyle mi? Ha ha, opçuk ile. Hemen tavarda opçuk ile ben şimdi indim oz. Hoba kemen onu al. Gitti gitti, yürü. Kanan oy göz. Vay tavarda uğurlap gittiler. Bu ne gün yapıyorsun? Şafiz. Ha, bitti sizi yük bulur. Gitti tistir. Mana hozir hamma narsalarni olib qaytayapti. Lekin do'kon yo'qlar ham maza qilib olyapti. Shularga insof bersin. Sal insof bilan ish qilinglar, akalar. Ayrim ukalar sal esib tushmaydi, yo'qlar. O'g'irlab turgan narsalar halol emas, ukalar. Kim uyki bular? Munola kimaki hech kim bilmaydi mana hozir. Qo'liga mana kimning qo'liga nima yuk kirsa, talantaroshlik bo'lyapti. Yukni egalari kelmagandi kuni. Onni olib chiqib ketyapti, uni arabalarga, nimalarga, material, mana tartishga oldi. Ko'rpa to'shak, dasturxon, o'zi mana yong'in mana. Haqiqiy mana yong'in. Bir haqiqat, Alloh subhanahu va taolo insonni yaratgandan keyin halol va harom rizq topishlikni bandadan ixtiyoriga topshirdi. Alloh halol rizqni yaratdi, halol harom rizqni yaratdi. Va buyurdiki, ey banda, halolini talabida bo'lgin. Haromidan hazar qilgin. Halol ham ma'lum, harom ham ma'lum. Faqat kina banda qaysi birini ixtiyor qilishligi o'zini ixtiyorlagan narsadir. Demak, inson halolni payida bo'laydirgan bo'lsa, inshaalloh dunyoyi oxiratda saodatmandlikka erishadi. Alloh panoh bersin. Haromga ergashsa, haromdan tanovul qilaydirgan bo'lsa, dunyoyi oxirati barbod bo'lgan holatga aylanadi. Hayotda o'zgalarni haqqiga tajovuz qiladigan, o'zgadan molini o'zlashtirib oladigan kimsalar bor. Garchi ular hayotda uddaburon, nihoyatda zo'r inson bo'lib ko'rinsa-da, aslida ular nochor insonlardir. Nochorligi bu dunyoda ham, oxiratda ham ma'lum bo'lgan insonlardir. Allah subhanahu va taolo Qur'oni azim ushanda rahmat qiladi. Nisa surasida 29-oyatda. Astaizu billahi ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ey iymon keltirganlar, mol dunyolaringizni o'rtalaringizda nohaq yo'llar bilan yemang. Nohaq yeyilgan mol bu harom bo'ladi. Agarchi o'sha narsa halol narsa bo'lsa-da, nohaqlik bilan o'zlashtirib oldingizmi, sizga nisbatan bu narsa harom bo'ladi. Musulmon inson mana shu nohaq yo'l bilan topilgan narsadan nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak bo'ladi. Birovning molini botil yo'l bilan yeyish deganda, ribo, qimor, poraxo'rlik, aldamchilik, narxni sun'iy ko'tarishlik, o'g'irlik, qimorbozlik, tovlamachilik, qarzni olib turib, paysalga solib bermasdan yurishlik va bir qancha turlari ham bor.
Allah yine bir ayette merhamet kılıp etti ki, kim bunu tecavüzkarlık ve zulüm ile kılsa elbette onu Allah'a kırdığımız ve küydürürümüz diye. Ve bu Allah'a ahsandır diye. Bunu dediğinden maksat, yani şu nahak yol bile topilgan mol dunyo egasi nohaq yo'l bilan birovni haqqini o'zlashtirib olyapti. Uning jazosi nima? Alloh aytayapti, biz uni olovga kiritamiz. Ya'ni do'zaxga kiritamiz. Va uni kuydiramiz deyapti. Va bu ish oson, Alloh uchun osondir deydi. Inson agar bir gunoh ish qilsa, harom ish qilaydirgan bo'lsa, jinoyat sodir etaydirgan bo'lsa, bu dunyoning jazosidan qutulishligi mumkin. Pulini berishi mumkin, pora qilib, tanish bilishlarini ishga solishligi mumkin. Yoki bir qancha yo'llar bilan bu dunyodagi jazodan qutulishligi mumkin. Lekin qiyomatdagi jazodan qanday qochib qutuladi? Alloh aytayapti, nohaq birovning haqqini poymol qilgan, o'zlashtirib olgan, uni yeganda biz do'zaxga kiritamiz deydi. Uni kuydiramiz deydi. Bu ish biz uchun oson deydi. Endi muhtaram azizlar, tasavvur qilaylik. Tafakkur qilaylik. Mana mehnat qilyapmiz, ishlayapmiz, tijorat qilyapmiz. Qo'shni bilan oldi berdi qilyapmiz. Bir qancha insonni hayot majmu qiladi. Qo'ni qo'shni bilan muomala qilish kerak, savdo qilishlik kerak, ishlash kerak, rizq topish kerak. Mana shu topayotgan rizqlarimiz qay holatda? Halolmi, harommi? Agar halol bo'lsa, inshaalloh uni hisobini beramiz. Agar harom bo'laydigan bo'lsa, uni jazosidan tortamiz. Har bir mu'min harom narsadan nihoyatda ehtiyot bo'lishligi va bundan hazar qilishligi lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Atadruna mal muflis? Muflis kasodga uchragan, bankrot bo'lgan inson kimligini bilasizmi?" dedi. Sahobalar aytdilarki, bizni huzurimizda, bizni nazdimizda bankrot bo'lgan inson, kasodga uchragan inson bu qo'lida bir chaqasi bo'lmagan insondir dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, haqiqiy muflis, bankrot bo'lgan kishilar meni ummatimdan qiyomat kuni keladilar. Ular namozlari bor, ro'zalari bor, hajlari bor, yaxshiliklari bor, hamma savob bilan keladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomatda ana shunday holatda keladi meni ummatim dedilar. Savoblar nihoyat ko'p, to'g'ri tog'day tog'day kelgan savoblar bilan keladilar. Lekin buni so'kgan, buni haqqini poymol qilgan, bundan o'g'irlik qilgan, buni nohaq qonini to'kkan, buni g'ibat qilgan hammasiga savobini ulashadi deydilar. Savobi tugab qoldi, lekin bu yerda haqdorlar bor hali. Nima qilinadi? Qolgan haqdorlarning gunohi buni yelkasiga tushadi. Ulardan gunohni olib bunga qo'yiladi. Mana bu eng haqiqiy kasodga uchragan kishidir. Oxiri nima qiladi? Savoblar qolmadi, gunohlar tog'da edi, undan ham ko'tarib ketdi. Do'zaxga irg'itiladi dedilar. Alloh taolo bersin. Shuning uchun har bir banda birovni haqqidan nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Bugun xizmatchi biz, bir rahbarni qo'l ostida xizmat qilyapmiz. Uni haqqiga xiyonat qilishlikdan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu sahobiy kiromlar bilan ketayotganlarida bir cho'pon yigitni oldidan chiqadilar. Va aytadilar, "Kimsan?" deydi. "Men cho'ponman." deydi. "Qo'yingni menga sot?" dedi. Haligi cho'pon aytadiki, "Qo'y meniki emas. Men podachiman xolos. Meni xo'jayinim bor. Bu mollar hammasi xo'jayinimniki." dedi. "Xo'jayining qayerda?"
ha uyida. Ana yaxshi ko dedilar. Xo'jayining bilmaydi, ko'rmaydi. Uni sot. O'zing foydalan dedilar. Xo'jayini ko'rmasa, Alloh ham ko'rmaydimi? Alloh ko'rib turibdi-ku dedilar. Hazrat Umar o'zlarini tanishtirmaydilar-da, haligi yigitni taqvodor inson ekanligini sahobiy ikromlarga aytib ketadilar. Ertasi kuni borib, o'sha xo'jayinini ham qo'lda ham chaqirib keladilar, toptiradilar. Va haligi qulni pulini berib, ozod qilib yuboradilar. Mana muhtaram azizlar, qul Allohdan shu darajada qo'rqayapti. Birovni haqqidan qo'rqayapti. Xo'jayini bilmasdi. Sotib olsa bo'lardi. Bo'ri yeb ketdi derdi, adashtirib qo'yibman derdi. Bahonalar ko'p. Lekin Alloh ko'rib turibdi. Xo'jayinni aldashi mumkin, rahbarini aldashi mumkin, lekin Allohni qanday qilib aldaydi? Allohning huzuriga borganda Alloh bundan so'raydi. Har bir haqni Alloh taolo o'z egasiga olib beradi. Shuning uchun har bir mu'min musulmon bu narsadan nihoyatda ogoh bo'lishligi, birovning haqqidan doimo hazarda bo'lishligi lozimdir.